Böyle koydum, boşka boş ayıpkı gelmiyor, bir kesel mi? Rahmet olsun. Bazı sizinle miyim, acıbıyla pi de yapsız. Akaca, bir şey var. İşteyin. Mağam, böyle zaman dede dese, benim maaşla doktor ruhsat verirse, ya ruhsat verirse kılamam. Sen kadar kılamam. Rahmet, sizden huzur. Rahmet sizden. Rahmet. Sakın. Huzur. Cancel geri gelmez, kız mamul oda durup biz. Siz bu kişiye ruhsat verir mi? Şur olayın, arkadaşlar. Cemal, kim uzuz ruhsat verir mi? Bakın, benim hiç olmadım. He, sen ne mi diyorsun sen? Gel. Biz mayitning egasimiz olishga haqimiz bor. Siz sabr qilgansizmi? Yo'q, men ham qilmayman. Kecha boshqa doktorga qoldim. Keling akalar, keling. Komandir, mumkin bo'lmas. Endi bir kun men bilmayman. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men Dongadek Qanisher. Musofirchilikda ko'rib turgan aka-ukalar, opa-singillar, mana shu videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar degan umiddaman. O'tkazmasdan ko'rishinglar kerak. Sababi Qashqadaryo viloyati Nishon tumanida bir mudhish voqea yuz bergan. Bir aka uyidan olib ketilgan ichki ishlar xodimlari tomonidan va bir kundan keyin uydagilariga ushbu akani vafot etganligi ma'lum qilingan. Marhum akamizni ukalari hozir kelgan. Bugun voqeani o'zlari gapirib beradilar. Videoni boshlab beramiz. Qalayaptimi? Olayapti, kiring. Sen shu yerda o'tir. Boshla sizga. Siz doktormi? Men doktorman. Men shu odamni arulaga men bo'laman aka. Arulaga? Arulagasizmi? Ehlar beylagan. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, bir yordam qilsangiz. Mana bizga qo'shilib olaverasiz. Bo'ldi. Qo'yaman. Ochma. Orqasini biz videoga olaylik, orqasini. Orqa qismini, tayog'ini. Nimasini? Tayoq yegan, mana qarang, tayog'ini videoga olmoqchimiz. Yan başkın. Yan başkın. Biz videoya gəlmək üçün. Mən hazır kiçik şeylər bilan bir gəlin daxil elə. Tamam. Çaqın, çaqın. Komandir. Bölümə kirib gəl. Kesin. Kesin qoyun. Kesin, kesin. Bolu bolu. Bolu da gəl. Gəlin. Kesin qoyun sizə. Ha. Ana indi açın. Gəlin bir yerə. Biz videoya arxasını qoyaq. Gəlin. Gəlin. Doktorun boyu ruxsat verirsən? Ha. Mən deyirəm, komandir. Biz mayitning egasimiz olishga haqimiz bor. Siz qabul qilgansizmi? Yo'q, men ham qilmayman. Kecha boshqa doktorga qoldim. Keling aka, keling. Doktor bu ruxsat bersa. Komandir, mumkin mi, mumkin emas? Endi bir kun men bilmayman, lekin doktor bo'lsa. Buni oldinmi, olmadinmi? Nima qo'rqasizlar? Ha? Oldinmi, olmadinmi? Bilsa ruxsat bersa. Biz og'aynisimiz, akasimiz men. O videoga oldikmi, olmadikmi? Sizlarga nima farqi bor? Ruxsat bermayapsiz. Bo, hoz keladi, prokuratura ham. Sen o'chib tur, hammasi keladi. O'chib tur sen ovozingni o'chir. Keling aka. Akajon, bitta gapirsamaydimi? Ha. Siz bir tushunayotgan odam ekansiz. Juda yaxshi. Siz tengdoshman. 100% men yakobodan keyin eshitmadim bo'lsa. Men akajon. Men yakobodan keyin bo'laman, men kasalman. Men chunki bo'lki o'zim rahmim keladi birovga. Shu qulmosroq keladi, shuni sab ko'rganman. Shuning uchun shu bolani o'zim kel, musulmonchilik to'g'ri kelmaydi deb. Faqat iyakkanasi ayog'i pulni baylab qo'ydim. Boshqa boshqa ayib qilganmi? Men kasalman. Rahmat sizga. Hozir siz nima meni majburlab kelyapsiz? Akajon, eshiting. Mana bo'la zaman dada desa, meni mashina doktor ruxsat bersa, ya ruxsat bersa qilaman. Siz qanday qilaman? Rahmat sizdan uzr. Rahmat sizga. Siz bilan rozi ham bo'laman. Yo, mayli aka, rozi qilasizmi? Siz problem, chunki meni qo'limga og'irlik ham tushadi. O'zingiz bilasiz narsa. Hozir menga doktor bo'l. Mayli. Sen o der, sen mi o der, mi kul kitin sen mi? Başımı kut kirim, o te inamını akalamı kirgen ben. Ha, biz şunu var. Fakat kendim, ruhsat bilirsin, gel yok. İtir, at bir çektim, çişir, nasıl çişir, benim tutta bolam var. Biz bu var. Biz bu var. Ya, bize de bir tane çakırayım, ama doktor bu var. Mümkün mü şey yok, gayrı tekiye geldi. Doktor. Ha, doktor. Doktor, yakın. Cancel geri gelmez, kızım amel oda durup biz. Siz bu kişiye ruhsat verir misiniz? Şur olay, arkadaşlar. Cemal, kim uzuz ruhsat sizinle. Bak, dedim, hiç olmadım. He, sen ne diyorsun sen? Bir dakika ki. Sen ne diyorsun sen? Şur olay, dedi, senin ruhsatın gereği diyor. Ya, benim kendi ruhsatım gereği bu. Bu, bunun ruhsatı kere gelmezsin senin ruhsatın. Oldu, şur olamaz. Kirin aka. Ya men o'zim yo'qsa bilmasa birov men kirin. Kimdan ruxsat olay? Ha? Men boshimda doktor vrachim bor, men boshimda doktor. Ruxsat berasizmi? Men chaqir iltimos, shoshmang iltimos. Mayli, ya, doktor. Ha, sanglasa bo'lsa kiraman aka. Mashin o'g'larim o'zim chiqib ketaman. Siz nima qilib menga bering. Qo'shaman. Sizlarga ruxsatlaring kerak emas. Vay pedi. Otur et şimdi. Dinmezse geçe. Videoya da alın videoya. Videoya gol yapın aka. Videoya koşulgan aka vapşı. Bu da mı? Mamut olanın çıkarıyor gönke.
Bo'ldi aka. İkovda ham bormi? Muxo. Masaqlanib tur. Saqlanib. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Men Qashqadaryo viloyati Nishon tumani Kaptarli qorlig'inda yashayman. Men 25-chi sinf kuni iyul kuni akam Muhammadiy Nursoatni uyidan 3 milsa majburiy olib chiqib ketilgan. Natijasida 26-chi sinf kuni soat 1:30-2 chamasida turmush o'rtog'iga akamni vafot etganligini aytib telefon qilyapti. Choskovoy. Va biz natijada borib ko'zdan kechirganimizda o'lgan insonni orqa tanasi qorayib, qontalab vahshiylarcha urib o'ldirilgan. Bunga kim qanday javob beradi? Men kimdan nov olishni bilmayapman. Hech kim so'ramaydi, hech kim qiziqmaydi. Mana hafta bo'lyapti. Birov so'ragan ham yo'q, birov akang haqida shunday bo'lyapti, shunday deb aytmadi ham. Ekspertiza xulosasi hali chiqqani yo'q. Men hurmatli prezidentimizdan shaxsan o'zi bir yordam qilishini iltimos qilib so'rayman. Aslida akamda kayfi bo'lgan bo'lmaganligi menga qorong'i qanchalik. Lekin uyiga kelib olib ketishi yozma ravishda hech kim murojaat qilmagan. Qanday yozma ravishda murojaat qilmas olib ketishi mumkin. Unga birov arza tashlamagan, na mahalla, na boshqa. Olib ketibdi, ha, mayli, olib borib topshiribdi. Nima uchun kelib yana mahallaga yo o'zini turmush o'rtog'iga yo bizga aka-ukalarga na bir og'iz men akalaringni shu yoqqa olib borib bansaga tashadim deb aytmayapti. O'lgandan keyin aytayapti bizga. Nima uchun o'lmasimizga xabar bermayapti? Akalaring shu yoqqa olib borib tashadim. Nahotki bular mustaqil O'zbekistonda shunday uchastkovoylar yashasa, unga davlatimiz uy qurib berib qo'yibdi. Hay jinozasiga kelmadi, mahalla raisi ham kelmadi, i novi ham kelmadi. Al keyin men mahalla raisiga murojaat qildim. Uchastkovoyni o'ziga ham ekspertiza jarayonida iltimos qilib chaqirdim telefon orqali. Aka keling, iltimos ekspertiza o'tishini talab qildim. I iltimos qildim. Yo'q, bormayman deb aytdim. Keyin u javobni bergandan keyin mahalla raisiga chiqdim. Meni yegan mahalla rais, prezidentimiz ishongan odam mahalla raisi u. Mahalla raisiga aytdim, uchastkovoy ichgan. Ana shuni ekspertiza qildirib berishini iltimos qildim. Hokimga ayt dedim. Mahallamda odam o'ldi. Nahotki sen shu ekspert uyda talab qilyapti, o'lik egalari ekspertiza qildirib berishini so'rayapti. U ham uchastkovoyni o'zi bilan gaplashyaptidagini aytyapti. Uchastkovoy ichmagan ekan deyapti. U telefonda gaplashyapti. Hech qanday natija yo'q. Hech kim so'ramayapti. Kimga borishim kerak? Mana 5 kundir 6 kun bo'lyapti. Birov shunday bo'lyapti, bunday bo'lyapti degan yo'qda hech narsa yo'q. Natija yo'q. Kimga boray? Nima qilay? 3 kishi bu vaqtda uydan majburlab bosib olgan. Uydan olib chiqish mumkinmi? Hay, ichsa ichmagan inson bormi? Kechqurun soat 19'larda olib ketgan, 7'lar. Shanba kuni bilami? 25-sinlarda olib ketgan. 25-chi uyul kuni olib ketyapti. 19:00 chamasi shunday atrofida. 1-2'larda. Ha. Unda ham turmush o'rtog'iga aytayapti, o'lgan odamni. Na akasi bor tiri, na mahalla bor. Hech qaysi aytmayapti. Meni o'zimga, lekin mahalla raisi telefon qildi. Aka to'g'ri tushun, shunday o'lib qoldi deb. Buni kim o'ldirdi? Topib beringiz, topishda yordam berishlaringizni iltimos qilib so'rayman. Hech kim yordam bermayapti. Murojaatim prezidentga. Ishlaridan tashqari sog'ligida hech qanday muammo yo'q. Sog'lom yigit.
Endi ularni bilmayman, ular o'rtasida nima bo'lgan, nahotki endi uydan tirik olib ketgan insonni o'ldirib qaytarib berish. Qanday o'lib qolishi mumkin? Tirik odam qanday o'lib qoladi? Endi orqasidagi tan jarohatlarini, orqasida izlarni ko'rib, uni lubuy odam urib o'ldirib qo'ygan deydi. Sen ko'rgan odam urib o'ldirib qo'ygan deydi uni. Uni kaltaklagan videosi bor. Hayla videosi bor, syomkasi bor, hamma narsasi bor. Bitta iltimosim endi prezidentda qoldi, boshqa hech kimdan yordam ola olmayapti. Lekin arzalar tashlangan, hamma narsa. Choskoy men bilan gaplashmayapti. Gaplashmayapti. Qochib yuribdi. Masalan, inson sifatida shu Sabg'uzda yashaydi. Choskoyga prezidentimiz uy qurib berdi. Uy qurib berdi unga. Shu xalq bilan bo'ldi. Shu masalani oddigina idorada hal qilsa bo'laydi. Bo'ladimi? Endi shuni bir joyga qo'yib, urib o'ldirdi shu. Endi biz hozir o'zi hammamiz shu fikrdamiz, uni badanda qoraygan izlar turib, urib o'ldirdi. Boshqa nima deyman men? Uni kim ko'rsa ham aytadi, uni urib o'ldirib tashladi. Vahshiylarcha qon talab ketgan. Hayla syomkasi turibdi. Keyin mahalla raisi umuman qiziqmadiganda. Ikkalasi ham inson sifatida, musulmon sifatida Xudodan qo'rqib turib, qo'rqqan sifatda emas, musulmon sifatida ikkalasi ham jinozaga qatnashmadi. Insofdanmi shu? Nima kerak u mahalla rais, u uchastkavoy. Ataylab qilingan, ko'tida xavfi bor, qochib yurdi. Qochib yurdi ular. Chunki nahotki meni bir og'iz iltimosimni hokimga aytilmaydi. Hokim bunday narsa bilan shug'ullanmay ekan, menga mahalla raisi aytdi. Nahotki odam o'ladi-yu, hokim bu shuni qiziqmaydi ham so'ramaydi. Nima uchun so'ramaydi? Hokim ha, mahalla raisi menga aytayapti. Uralib Asqar. Mana shu bugun ertalab ham aytdi. Uralib Asqar. Nishon tumani Kaptarli MFI. Kaptarli mahalla. Uni bilmayman. Ishim ham tushmagan, qiziqmayman, bilmayman. Bugun ham aytayapti. Hokim bu narsa bilan shug'ullanmay ekan, odam o'ladi-yu, hokim qanday shug'ullanmaydi? Hokim qanday shug'ullanmasdi? U mana unday emas, u hokimga xalq dardini aytolmaydi. Yashirib yuribdi. Endi o'zi masalan mahalla raisi haqqi bor-ku, uchastkoyni chaqirtirib, yo bo'lmasa nachalnik bilsak aytib, prokurorga aytib, o'likni egalari talab qilyapti, davay ekspertiza qildir deb aytishga haqqi bor-ku 100%. Nahotki endi shuni aytolmasa, hokimga aytolmasa, prokurorga aytolmasa, nachalnik bilsa aytolmasa, u mahalla raisi nima kerak bizga? Odamlar shu deb o'lib ketaverish kerak. Bilsalar olib ketish kerak, o'ldirib, ertasi kuni o'ldi deb telefon qilaverish kerak. Hiç kendi başka ne o diyor muyum ben?